Omadning ortidan emas, maqsadning ortidan quvish kerak. Shundagina siz ko'zlagan marraga yetasiz. Tomosha qilayotganingiz hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor. Amonov, assalomu alaykum. Xabaringiz bor, ko'plab videoroliklarimni obunachilarimning talab va takliflari asosida tayyorlab kelaman. Bugungi video dasturimiz ham aynan sizning talablaringiz asosidan tayyorlangan. Aksar obunachilarimiz Amerikaga kelgan o'zbekistonliklar uchun Amerikada tadbirkor bo'lish imkoniyatlari qay darajada mazmunidagi savollarni bizga yo'llashmoqda. Va bugun biz aynan bir necha yillar oldin Amerikaga tashrif buyurib, bugungi kunda yosh bo'lishiga qaramasdan o'z biznesini yuritayotgan asli o'zbekistonlik bo'lgan tadbirkor haqida video dasturni sizlarga havola etamiz. AQShga bundan bir necha yil oldin oilaviy green card orqali tashrif buyurgan va bugungi kunda mustaqil ravishda tadbirkorlikni boshlab, ayollar go'zallik salonini ishga tushirib, go'zallikni xush ko'ruvchi ayollarga xizmat ko'rsatayotgan Samira saloni haqida eshitib, mazkur salon haqida va bugungi kunda salonning ish faoliyati bilan yaqindan tanishish maqsadida Brooklyndagi 1404 Gravison Neck Road manzilida joylashgan Samira go'zallik saloniga tashrif buyurdik. Salon asli Toshkentlik bo'lgan Sayyora ismli qizga tegishli bo'lib, salonda Sayyora oyisi va bir qator vatandoshlarimiz bilan birgalikda mijozlarga xizmat ko'rsatayotgan ekan. Yosh bo'lishiga qaramasdan o'z maqsadi tomon dadil qadam tashlagan Sayyora bilan salon ochilishi tarixi haqida qisqacha suhbatlashdik. Oilaviy 2009-yil aprel oyida Amerikaga kelganmiz. Kelib maktabda o'qishni davom ettirdim. Oyimlar Manhattandagi go'zallik saloniga ishga kirdilar. Shu salonda 8 yildan beri ishladilar. Bilamiz, Manhattanga borish uzoq, har kuni 2 soat yo'lga ketadi. O'z yoshligimdan oyimni kasblarga qiziqqan bo'lganim uchun o'qishimni bitirib, oyim bilan maslahatlashib, uyimizga yaqin bo'lgan joyda, o'zbekistonliklar ko'p bo'lgan joyda go'zallik salonini ochishni niyat qildik. Oyim meni bu taklifimni qo'llab-quvvatladilar. Kerakli hujjatlarni to'plab, joy izlashga izlashni boshladim va bir yil deganida mana shu salonni, ya'ni Samira go'zallik salonini ishga tushirdik. Bugungi kunda salonimizda ko'plab turdagi xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Undan tashqari lazer va kosmetolog xizmatlari ham bor. Mijozlar ham ishimizdan mamnun va albatta sizlar ham bizning salonimizga tashrif buyurishingizni so'rab qolamiz. Va biz mijozlarga xizmat ko'rsatishdan doimo xursandmiz. Mijozlarni kutirib qo'ymaslik uchun Sayyorani ko'p savollar bilan bezovta qilmadik. Haqiqatan ham salon shinamligi va qulayligi bilan talablarga to'la javob beradi. Mijozlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Biz esa mijozlarning fikri bilan ham qiziqib ko'rdik. Samira saloni Brooklynda ochishgan o'zimizni o'zbek qizlarimiz juda xursandmiz. Eshitib endi 1 yildan oshdi bu salon ochilganiga. O'sha Nyu-Jersey shtatidan kelamiz. Oyiga bir marta, ikki marta shu yerdamiz. Mana Farog'at jonam Washingtondan keldilar. Bitta mana shu salon uchun. Bitta mana shu salon uchun mana keldilar. Biz ham o'sha Nyu-Jerseydan qatnaymiz o'sha yerga. Chunki qizlarimizni qo'llari juda gul. Bu yerda Barno, Srayo, Sayora degan o'zini ishini ustalar ishlaydi. Hamma qizlarga haligi go'zallikni yaxshi ko'radigan ayollarimizga, singillarimizga, opalarimizga tavsiya qilgan bo'lardim. Bir marta o'zingizlar kelib, o'z ko'zingizlar bilan ko'rib, ishlariga o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Всем привет, дорогие женщины, дорогие девушки, дорогие девочки. Я сама не любительница салонов, но два раза в год я пытаюсь следить за собой. Если вы хотите получить хороший сервис, включая визажиста, парикмахера и просто хорошее настроение, приходите сюда, салон Самира. Атмосфера замечательная, красота неописуемая и самое главное, профессиональный уровень обслуживания. Думаю, вы воспользуетесь моим советом и посетите салон Самира.
Пока. This right here is the best manicurist in town, working in the best salon with the best service in the world. Coming from Brooklyn, only here. The best service, the best people, the best environment. Vatandoshimiz tomonidan yo'lga qo'yilgan Samira saloniga go'zallikka oshufta qalb egalarini taklif qilib qolamiz. Bu yerda o'z ishining ustalari sizga o'z xizmatlarini taklif qilishadi. Narxlari ham hamyonbop. Suhbatimiz so'ngida sayyora boshqa vatandoshlarimiz ham hech ikkilanmasdan o'z bizneslarini okean ortida yo'lga qo'yishlarini aytib o'tdi. Amerikada imkoniyatlar yetarli. Nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, albatta sizda imkoniyatlar bo'ladi. Boshqa o'zbekistonliklar ham Amerikaga kelib o'z biznesini ochishini istardim. O'zingiz sevgan kasb bilan shug'ullaning. Bugungi video dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Dasturimiz so'ngida mashhur professor Robert Antonining bir fikri bilan yakunlamoqchiman. Agar sening bu hayotda o'z maqsading bo'lmasa, demak sen maqsadi bor insonlarga qaramsan. Barchangizga ko'taringki kayfiyat va hayotda omad va uddaburonlik hech qachon sizlarni tark etmasin. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling deymiz.